Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Men sizlar bilan kelajak invest kanal admini Omonulloh Hamidullayev. Bugungi roligimizda zamonaviy uy proyektlari bo'yicha jami o'lchamlari 1930 ga 14 bo'lgan, jami xonalar esa 5 ta xonadan iborat bo'lgan uy proyektini taqdim etamiz. Bu uy proyektimiz oldindan zaniyasi bor, ya'ni binosi bor mavjud uyga qo'shimcha sifatida qo'shilgan. Xudo xolasi videoni oxirigacha ko'rsangiz, 3D modelini ham taqdim etamiz, ya'ni bitgan holda ko'rinishini ko'rib olishingiz mumkin. Video davomida sizlarga provkasi hamda bitgan holda 3D modelni taqdim etamiz. Agar sizga uy proyektimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin, yoki bo'lmasa opsiyada ham Telegram telefon raqamlarimizni qoldiramiz. U yerdan o'tib ham murojaat qilishingiz mumkin. Agar sizga boshqa uy proyekti kerak bo'ladigan bo'lsa, ham bizga murojaat qilsangiz, siz xohlagan ko'rinishdagi provkani siz xohlagan ko'rinishda tayyorlab beramiz. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, bizdan chiqayotgan eng so'nggi videolarni birinchilardan ko'rasiz. Ya videomuzu yoksa like basa, fikrini ise komentarda yazıp kaldırın. Kanımamasam dostlar, videomuzu başladık. Assalamu alaikum merhabalar, kanalımız hoş geldiniz. Üyümüzde pranav kesmen tanış çıkartıyor musak? Kürt prüyanlarındaki havlumuzu bir yerde mavcud bina bugün, yani üy bugün. Uşanga qo'shimcha sifatida biz 5 ta xona qo'shganmiz. Ko'rib turganlaringizdek juda chiroyli va zamonaviy ko'rinishda. Uyimizni, ya'ni hovlimizni eniga 1930 ni tashkil etadi. Ko'rib turganlaringizdek bu tomonimiz esa 1293 ni tashkil etadi. Meni videoni boshida 13 metr degandim. Shuning uchun 70 santimetrni qo'shib aytgandim. Xo'sh, bu yerda ko'rib turganlaringizdek bu yerda ikkita kirish eshigimiz bor. Bu yerda zinadan ko'tarilganimizda kichkina koridorchamiz, bitta mehmonxonamiz, orqasida esa bitta yotoqxonamiz bor. Yotoqxonamiz ichida dush sanuzeli bilan ko'rib turganlaringizdek, bu tomonda esa o'rtada bu yer dam olish xonasi. Agar qiziq qilasiz, bu yer oshxona sifatidagi bu yerda mavjud binoz bo'lmasa, bu yer oshxona sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Bu yerdan zinadan ko'tarilganimizda yana bu yerda kichkina xolchamiz bor. Bu tomonga oshxonamiz, endi yoki dam olish xonasi desak bo'ladi. Bu tomonda esa yotoqxonamiz ichida dushi bilan, bu yerda esa yana bitta xonamiz bor, mehmonxona yoki dam olish xonasi sifatida foydalansangiz bo'ladigan xonamiz. Ko'rib turganlaringizdek, orqa hovlimizdan bu yerda esa katyor xonamiz alohida tashlab ketilgan. Ko'rib turganlaringizdek, orqa tomondan katyor xonamizga kirish eshigi tashlangan. Bu yer esa hojatxona, bu tomon esa tandir o'choq sifatida joy tashlab ketilgan. Bu tomondan navesimiz bor, bu yerda esa qo'shimcha binomiz bor. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, 3D modelni sizlarga taqdim etamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, opsiyada Telegram telefon nomlarimiz bor, bemalol murojaat qiling. Qani bo'lmasam do'stlar, videomizni davom etamiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu hovli tomonimizdan ko'rinishi, ya'ni uyimizni oldi tomoni qanday tushgan ko'rinishi, mana bu yerda yaqqolroq ko'rsatilgan, ya'ni bu yer mavjud binomiz va biz qo'shgan ikkita eshik koridorlik binomiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu yon tomondan ko'rinishi, bu o'sha navesimiz. Bu tomonda orqa hovliga o'tib ketish joylari. Bu yerda fasad yaqinroq olingan, ko'rib turganlaringizdek. Agar qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu orqa hovlimizdagi tandir o'choq bo'limlari, ko'rib turganlaringizdek. Tandir o'choqlardan juda chiroyli ko'rinishda dizayn qilingan. Bu yerda old tomon qilinmagan, shu tobi chunki zakazda shunday bo'lingan. Bu yerda dorizoxona sifatida qilib qo'yilgan, bu yerda dorizoxonamiz bor, ko'rib turganlaringizdek. Mana shu holatda bo'lgan. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' va omon bo'ling.